Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar, dasturimiz obunachilari. Bugungi darsimizdan boshlab, Xudo xolisa sizlar bilan Python dasturlashtirilishini o'rganamiz, ya'ni Python. Ba'zi birlar Python deydi, ba'zi birlar Python deydi. Xullas, ikkitasi bitta. Xo'p, demak, Python dasturlashtirilishini o'rganadigan bo'lsak, birinchi Python dasturlashtirishi, ya'ni Pythonda yozilgan dasturlar ishlashligi uchun avval ularga muhit yaratib olishlik kerak bo'ladi. Ya'ni kema suzishligi uchun unga muhit, ya'ni suv kerak bo'lganligi sababga o'xshab Python dasturlari ham ishlashligi uchun avval ularga Python uchun muhit yaratib olishlik kerak bo'ladi. Xo'p, demak, buning uchun biz brauzerga kiramiz. Brauzerga kirib, xohlagan bir brauzerimizga, undan keyin esa Python deb yozamiz. Python deb qidirib yozganimizdan keyin esa mana bu yerda Pythonni birinchi eng yuqorida turgan Pythonni o'zini haqiqiy python.org rasmiy sahifasi kelib chiqadi va mana shunga kiramiz. Xo'p, endi mana bu Python sahifasi, ya'ni veb sayti, va mana shu joydan mana bu downloadsga o'tamiz. Va undan keyin esa mana bu yerda download for Windows tugmasini bosamiz. Ya'ni hozir Python 3.9.6 versiyasi eng so'nggi versiyasi ekan. Mana shuni yuklab olamiz. Ya'ni ustiga bosamiz. Bosganimizdan keyin esa mana bu yerda o'sha bizda Python dasturlashtirilishini yuklab olishlik boshlandi. Hozircha men buni cancel qilaman, chunki men o'zi yuklab bo'lganman, skachat qilib bo'lganmiz. Xo'p. Va bundan tashqari yana bitta dasturni yuklab olishligimiz kerak bo'ladi. Bu dasturimizning nomi PyCharm. Ya'ni PyCharm biz oldin front-end darsliklarimizda o'rganayotgan paytimizda Sublime matn muharriridan foydalanardik. Bu safar endi biz Sublimedan foydalanmaymiz. Python kodlarini yozishlik uchun biz shu Python uchun maxsus tayyorlangan, maxsus ishlab chiqilgan matn muharriridan foydalanamiz. Bu matn muharririning nomi PyCharm. Hop, yana Google yozamiz, PyCharm va qidiramiz. Ko'rib turibsiz, mana PyCharmni o'zini haqiqiy rasmiy sahifasiga kiramiz, ya'ni jetbrains.com saytiga kiramiz. Undan keyin esa mana bu pastroqqa tushib, mana buni yuklab olamiz. Xo'p, endi esa mana buni yuklab olamiz. Mana bu yerda yuklash boshlandi. Hozir buni ham cancel beraman, sababi men buni ham oldin yuklab olib qo'yganman, skachat qilib. Xo'p, sizlar bu ikkitasini skachat bo'lishini kutib turasizlar. Vaqtdan unumli foydalanishligimiz uchun hozircha men kutib o'tirmayman. Avval oldindan yuklab tayyorlab qo'ygandim. Xo'p, demak, endi mana bu PyCharm, bu esa Python. Xo'p, endi esa birinchi Pythonni o'rnatib olamiz. Xo'p, o'ng tomonni bosamiz, sichqonchani, va Run as administrator yoki bo'lmasam zapusk с имени администратора, agar sizlarda ruscha bo'ladigan bo'lsa. Xo'p, yes. Xo'p, mana bu installni bosamiz. Install bosishlikdan oldin birinchi bo'lib mana buni bosishligimiz kerak bo'ladi. Bu juda ham muhim. Ya'ni add python 3.9 to pass degan ptichkani bosib qo'yishligimiz kerak bo'ladi. Undan keyin esa install.
Hop, setup was successful deyapti, ya'ni muvaffaqiyatli o'rnatib oldik. Endi close'ni bosamiz. Undan keyin esa mana bu paycharmni ham o'rnatib olamiz. Run as administrator. Yes. Next. Next. Hop. Mana buni ham 64 bit. Agar bizni kompyuterimiz 64 bit operatsion sistemali bo'ladigan bo'lsa, unda mana buni bosib qo'yamiz va mana buni ham bosib qo'yamiz. Ya'ni oxir nuqta py bilan tugagan, ya'ni Python fayllarini mana shu paycharm orqali ochishlik uchun kerak bo'ladi. Hop, next. Next. Va biroz kutib turamiz. Hop, endi esa paycharmni o'rnatib oldik. Undan keyin esa finish tugmasini bosamiz va mana bu paycharmni ochamiz. Ustiga 2 marta bosamiz. Hop, undan keyin esa mana buni bosamiz va continue. Hop, don't send. Hop, bu dastur pulli. Shuning uchun buni keyinchalik sotib olsak ham bo'ladi, lekin boshida bir oyga bizga tekinga ishlatishlikka ruxsat beradi. Hop, endi agar hop, allow access. Hop, endi esa mana bu yerda pochta hamda parolingizni kiriting deyapti. Chunki bizda hali JetBrains'da bizda hali akkaunt yo'q. Biz hali dasturni sotib olganimiz yo'q. Shuning uchun bu yerga hech narsa kiritmaymiz va mana bu evaluate for free ni bosamiz. Va evaluate ni bosamiz. Hop, continue. Hop. Endi esa new project deymiz. Ya'ni yangi bitta proyekt ochamiz. Hop, endi esa bu proyektimizni C diskka hop, users Bismart hop, desktop desktopni ichida bitta papka ochamiz. Papkamizning nomini Python darslari deb qo'yamiz. Okay. Hop, va mana shuni ichiga joylashtiramiz. Hop, endi esa create tugmasini bosamiz. Ya'ni bundan keyingi yozadigan kodlarimiz faqat mana shu Python darslari degan papkaning ichida joylashadi hammasi. Hop, hozircha close deymiz.
Hop, mana bu yerda kichkina bir instrumentlarni yuklashni boshladi. Shunaqangi ko'p katta fayl emas ekan. Garet. Hop, endi hop, hozircha biz mana bu hamma faylimiz ichidagi yozilgan kodlarni hozircha o'chirib tashlaymiz va e'tibor bergan bo'lsanglar, hop, mana bu joyda bizda bitta proyekt ochildi. Yana bitta papka ochdik, Python project deyilgan. Va bu proyektni ichida bizda bitta dona fayl bor. Ya'ni main.py. Ya'ni main bu fayl nomi, py bu Python fayllarni formati. Ya'ni main degan bitta fayl ochildi va mana shu ustiga 2 marta bosamiz va mana shu faylimizni ichiga biz xohlagan bir kodimizni yozishligimiz mumkin. Hop, deylik, eng oddiysi printni ichiga xohlagan bir so'zimizni yozishimiz mumkin. Misol uchun salom Anvar. Hop, bo'ldi. Endi bu kodimizni ishga tushirishlik uchun, ya'ni natijasini ko'rishlik uchun mana bu tugmani bosamiz. Bosdik va natija mana ko'rib turibsizlar, mana bu yerda paydo bo'ldi. Salom Anvar. Hop, mana bu yozuv bu bizni ya'ni Python fayli qayerda joylashganini ko'rsatib turibdi. Mana bu esa bu bizni main.py faylimizda joylashgan joyini ko'rsatib turibdi. Hop, endi mana bu yerda bizni yozgan yozuvlarimiz chiqyapti. Hop, yoki bo'lmasam pastroqda yana boshqa yozuvlarni yozishimiz ham mumkin bo'ladi. Deylik, ahvollari yaxshimi? Yana mana bu tugmani bosamiz va pastga qarab turamiz. Mana salom Anvar va ahvollari yaxshimi? Hop, ko'rib turganlaridek, mana shunaqangi Python kodlarimizni mana shu faylning ichida yozamiz va undan keyin esa mana bu tugmani bosganimizdan keyin natijasini mana bu konsolda chiqarib beradi. Hop. Bugungi darsimiz shulardan iborat edi. Ya'ni bugungi darsimizda Python hamda PyCharm dasturlarini o'rnatib, uni ishga tushirib, ya'ni ishlashga tayyor qilib sozlab olishlik edi. Hop, demak, keyingi darsliklarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.